Hello hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan bugun Sherbekxon do'stlar. Bugun biz noodatiy video olamiz. Ya'ni OPG hayoti, ya'ni banda hayoti do'stlar. O'zi banda nima degan savolga javob beramiz. Banda Rusmobile 3 ta banda bor. Kavkaz, Aziya va Ruskiy bandasi. Ko'plar aytishadi, eng katta banda Aziya banda deb do'stlar. Biz bugun ko'rsatadigan lavhamiz qanday qayerlarga boriladi, qay tarzda urushiladi, biz shuni ko'rsatib o'tiramiz, tavsiya etamiz do'stlar. Yaxshilab joylaringizga o'tirib olingizlar, videomizga like bosing, obuna bo'ling. Promokod ikkinchi serverda O'zbekiston promokodi esingizdan chiqmasin. Biz bu videoda armiyaga hujum qilganmiz va militsiya harbiylar bilan urushganmiz, otishmaga borganmiz. Stroy turib hammamiz do'stlar, videomizda xatolik bo'lsa uzr so'raymiz. Qani videoga marhamat. Mana do'stlar, videomiz boshlandi. Mana oldimizda admindan ruxsat so'raldi. Admin ham boringlar dedi. Mana biz ketyapmiz. Biz hozir OPG banda bilan armiyadagilar, politsiya, ya'ni politsiyalar bilan jangga, otishmaga ketyapmiz do'stlar. Mana hammamiz yig'ilib, ratsiyalarga e'lon qilib, mana bu yerda biz stroyda turamiz. Kartani u burchagida ular taxlanib turadi do'stlar. Mashinadan tushinglar, stroyga turinglar dedi. Mana mashinalar taxlab olinadi va hamma bandalarlar safga turiladi stroyga, ya'ni mana prechina, ya'ni qoidalarni o'qiydi. Soatimiz Moskva vaqti bilan 6:41 o'tdi, ya'ni O'zbekiston vaqti bilan 8:41 o'tdi do'stlar. Ya'ni necha minutda boshlanadi desangiz, jang otishmamiz esa Moskva vaqti bilan 19:00, ya'ni O'zbekiston vaqti bilan 9:00 da boshlanadi do'stlar. Mana hozir hammasi stroyda hangama bilan. Hozir albatta yodingizdan chiqmasin, like bosing, obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Biz yangi chiqarayotgan videolarimizdan bexabar ogoh bo'lib turasizlar do'stlar. Mana hamma 7:00 Moskva vaqti bilan 19:00, O'zbekiston vaqti bilan 9:00 da kutib o'tiribmiz. 21:00, ya'ni mana boshliqlar, zam lider hamma ana banda boshliqlari bu yerda o'tiribdi. Soat kutib orqasida adminlar turibdi. Mana hammamiz yotibdi, mazza qilib, animatsiya qilib do'stlar suhbatlashyapti, bir-biri bilan gaplashyapti. Promokod Panjara O'zbekiston ikkinchi serverda ishlaydi do'stlar. Biz faqat shu promokod ikkinchi serverda emas, birinchi va uchinchi yangi ochilgan uchinchi serverlarda ham ishlatishga harakat qilamiz do'stlar. Mana yaxshi bolagina bo'lib stroyda turibmiz. Hammamiz avtomat, bronjilet formadamiz 100%. Hozir hamma animatsiya qilib turibdi. Hozir adminlar rasmga olyapti shekilli. Mana hamma ko'rib turganlaringizdek tekst turibdi. Admin rasmga olyapti shekilli. Men fikrim bo'yicha boshlanishiga oz fursatlar qoldi do'stlar. Promokodimiz ishlashini biz birinchi va uchinchi serverda ham ishlashiga harakat qilamiz do'stlar. Videomiz yoqayotgan bo'lsa like bosing, obuna bo'ling. Keyin nima haqida, qayerda bir kun yashay, bir kun hayot, shuni yozingizlar. Armiyada, militsiyada yoki boshqa bandalarda ham nima bo'lishini yozib, kommentga yozib qoldiringizlar. Albatta kommentariyalarningizni o'qiymiz do'stlar. Mana turibdi hozir hamma hozir nima qilishni bilmaydi. Men zerikib ketdim 20 minutdan beri turaverib. Osmonga otamiz.
osmonga otib turamizmi? Yo'q, qo'y. Yana shuncha ana otdik. Chatga qarab turamiz do'stlar. Bu aytganlarni qilamiz. Xohlasa otsak otamiz. Hamma turibdi hozir. Hech kim afk emas. Hamma hozir go degandan boshlanib hamma yuguradi do'stlar. Mana qo'shiq qo'ydi mana bittasi. Hamma animatsiya bilan o'ynayapti. Mana men ham animatsiya bilan o'ynaman. Oho. Uni qo'shin qo'ya olmaymiz. Afterski kelishi mumkin. Mana hozir boshlanadigan o'xshayapti. Mana payda vaqti bo'ldi. 19:00, ya'ni O'zbekiston vaqti bilan 21:00. Hamma yugurishyapti. Men nima turibman? Admin kelib menga gapiryapti. Bor debdi. Yuguramiz. Go. Urush boshlandi. Go. Mana kartada ko'rishlaringiz mumkin qancha urus o'pagani. Men AK-47 olganman. Mumkinmi yo'qmi bilmayman. O'zi aslida urushlar bandalarga M4 Deagle mumkin. Yemin ketyapman. Kartada ko'rishlaringiz mumkin. Qora, ko'k, yashillar harbiylar, ya'ni ko'klar politsiya, qoralar ham politsiya, yashillar armiya, biz o'zimiz pushtimiz. Mana ular uchta komandaga biz o'zimiz bitta bo'lib chiqamiz do'stlar. Videomiz qiziqarli bo'lsin. Xohlasalaringiz oxirigacha ko'ring sizlar do'stlar. Mana hamma hozir kartada sachilib ketdi do'stlar. Mana hammasi voyenniy formada, militsiyalar patrul formasida do'stlar. Mana adminlar tomon tepasida turib, adminlar nazoratda. U birat u yoqqa ketdi, men bormayman. U yoqda aylanib kelguncha meni ham o'ldirib qo'yishdi. Men shu yerda turamiz, chunki otishni bilmaymiz hali. O'rganib qolarman men ham otishni. Hamma yashin turibdi. Ishonchim komil. 3 ta komanda bitta bo'lgan. Biz o'zimiz 3 ga. Men AFK bo'lganlar admin uchiryapti. U admin ekan. Yugurib o'tib ketyapti. Mana harbiylar ahamiyat berayotgan bo'lsangiz voyenniy formada uyda orqasiga. Hozir turamiz. Bu yog'ini tezlashtirilgan kadrda ko'rasizlar. Mana do'stlar, va nihoyat biz yutdik. Bag'oyat xursandmiz. Mana chatda hozir поздравляю deb yozadi. Hozir video deb yozib qo'yamiz, ya'ni bo'ldi degan haqida. Hamma hozir video поздравляю deb tabriklasa kerak do'stlar. Adminlar shu yerda, mana boshliqlar ham shu yerda. Hamma mikrofonlarda tabriklayapti. Поздравляю. Hamma tabriklayman deb. Hozir hamma mashinalarga o'tirsin dedi. Biz mashinaga qarab ketyapmiz.
lekin bizda ham bitta ham odam o'lmadi deb ayta olmaymiz, chunki bizda ham ko'p odam o'ldi. Ko'rishlaringiz mumkin, kartada siyoh rang kamayib qoldi. Hammamiz yugurib endi mashinalarga o'tiramiz. Hozir yana stroy bor deyapti. Endigisi armiyaga kirsak kerak. Qani yuguramiz. Chopdik. Yo shu yerda turamizmikan? Bilmayman. Shu yerga kelaverakchi. Mana shu yerda turamiz hammamiz. Lekin ancha odam kamayib qolibdi lekin. Mana hamma turibdi qo'lda orужие. Joni ketgan, meni bro'ni ham ketdi hoziroq. Kim bu? Bu Afrika bu. Mana hamma mashinalarga o'tirsin dedi. Ular ham Afrika. Hech kim o'tirmaydi mashinalarga. Men ham o'tirmayman shunga. Hamma o'tirsa o'tiramiz. Mana hamma yig'ilyapti hozir shu yerga. Hamma shu yerda. Bu chiqib ketib qolibdi o'yindan. O'yindan chiqsa shu mashina ham ana shunday qolib qoladi. Buni adminlarning trakt. Hali bu serverda yo'q bu do'stlar. Bu faqat adminlar spam qilib haydaladi bunaqa mashinalar. Yana vertolyot bor, adminlar spam qilib haydaladi. Bular adminlar mashina bular. Umuman o'yinchilarga bermaydi. Dayib test deb ko'ramiz, ya'ni go'sht narxi qancha deb. U yurdi. Lekin biz joyimizda turibmiz. Bu do'stlikka qo'ysa olish kerak shundan bitta traktdan. Mana tepasiga tomiga chiqib bo'lmaykan. Sakrayman o'xshamayapti do'stlar. Hozir hammamiz gapiryapti. Mashinaga o'tiringlar. Mana adminlar shu yerda. Hamma mashinada o'tirmoqda. Yana stoyga ketsak kerak adashmasam. Ochaymi mashinani? Och. Ochmayapti-ku bu. O'zimiz qulflab qo'ydik yana. U ochuvdi, biz qulflab qo'ydik. Adminni urib ketdi. Biz ham endi turamiz endi. Qani stroyga borib videoni davom ettiramiz. Mana hozir hammamiz admin orqasidan yig'ilib oldik. Mana 3 ta gelikdamiz. Bitta BMWKSda borib olib videoni davom ettiramiz. Mana hozir hamma stroyda turibdi. Hozir hamma yig'ilib bo'lib mashinalarga o'tiramiz endi. Mana hammamiz tayyor. 1 2 3 ta gelik. 4 ta gelik ekan. Bitta Mercedes AMG. Bittasi oxirida turibdi. W124 bo'lsa kerak. Mana hozir bittasi bilan suhbatlashyapti. Go degishidan oldin bo'lsam hozir gaplashyapti bittasi bilan. Tez bola qo'ysaydi endi. Tez ketardik biz ham. Bo'lay deb ketdik biz. Hamma yig'ilib bo'ldi 100% hozir. Endi hammamiz hozir aytib, hamma birinchi bo'lib magazinga borib maskalar olamiz. Semyani skladidan material patronlar olib, branjiletlar yasab oldik. Mana magazinga keldik. Arzon magazin deydi shuni. Hamma tushyapti, lekin bizda to'liq maska, hamma narsa bor. Lekin biz tushmaymiz yo tushdik. Mana do'stlar, bandani to'risini qarang. Buni Mercedes-Benz AMG Rocket ekan, Akula Rocket. Bu narx 30 million salonda. Hozir biznes ichiga kirib ko'rsatamiz nechta odam borligini. 3 ta 4 ta mana shuncha odam. Bitta odam bor, 2 ta odam bor. Hamma kirib chiqib polniy zaryadlar yig'yapti. Mana hozir hamma mashinalarga o'tirib olsa, ketamiz. 3 ta gelik. 4-chi gelik qani deyapti. 4 gelik qani deyapti. Mana Rossiyadan gapiryapti, 4-chi gelik deyapti. Uje armiyada deyapti. Hozir biz armiyaga hujumga ketyapmiz.
Mana shuncha. Hozir 4-ta yilligimiz bor edi. U 4-yillik armiyada ekan. Bizni kutibdi ekan. Mana hammaning tepasiniki qora bo'lyapti, ya'ni maska taqyapti do'stlar. Biz shu yoqqa borib olib maska taqamiz. Hamma hayron bo'lsa kerak, chunki qator bu hozir buni o'tirib olsin rolga. Ana Rachel degani lider, OPG banda lideri. Mana hammamiz ketmoqdamiz endi. VC deyishadi qisqartmasi. Lekin VC qisqartmasi uzunasi voyenniy chas bo'ladi o'zi. Qisqartmasini VC deb oladi. Ya'ni o'zbek tilida armiya bo'lyapti. Armiyaga biz hozir hujumga ketyapmiz. Armiyaga har banda kiradi. 3 ta banda bo'lsa, uchala banda ham armiyaga kiradi. Chunki zaryad olinadi. Semyaga material, patron qo'yasizlar do'stlar. Bu sizlarga otishmaga chiqadigan bo'lsangiz qurol beradi, material, patronga, branjilet, maska beradi. Mana 124 ham kel. Mana endi hamma kirmoqdamiz. Mana opa, urdik, yaxshi qaror ishlayapti. Go. Endi maskani taqib olamiz. Yuguramiz endi. Bular harbiylarni otyapti. Harbiylar ichkariga qochyapti, 1-2 ta, chunki hammasi ichkariga qochyapti. Mana bittasi o'ldi. Mana bu yana bitta harbiy chiqdi, jasorati. Bu ham o'ladi hozir. Bu ham o'ladi, kirib ketmasa. Bu kirib ketdi bu. Go, endi biz skladiga qarab yuramiz. Bular dverda olib turadi. Mana kartada qora chiqdi, ya'ni bu ham harbiylarga o'xshaydi. FSB. Qoralar FSB bo'ladi. Maska taqqanda tepada ko'k, qizil rangda bo'ladi. Yuguramiz endi. To'lka yuguramiz. Skladgacha yugurib borish mumkin, lekin uchib kirish ham mumkin. Uchib mototsiklda kirish mumkin, lekin u kirib bo'lmaydi hozir, chunki admin turibdi. Uchirib berishi mumkin yarim soatga. Shuning uchun yuguramiz. Yugurib boramiz. Mana admin turibdi. Qashay yugurdik. Oho, mana talpani ko'rishlaringiz mumkin. Shuncha talpa bor. Bular ichida mana shu qizildi, mana material bilan patrul shirillab olyapti. Kod deyish shart emas. Bizda bor bo'lgani uchun kutamiz. Ustiga chiqishimiz kerak, lekin chiqa olmayapmiz sakrab. Qani bizga ham joy beringlar, joy beringlar. Shuncha odam, shuncha odam. U qora kelyapti bizga. Lekin biz shuncha odamni otib tashlaymiz. Snayperlarda turibdi. Ana hamma qizil ichiga amallab kirib olyapman. Kam bo'lsa ham. Mana kirdim qizil ichiga butunlay. Hamma qachay nima o'tirib oladi bunda. Hamma harbiylar oldiga yugurishyapti. Biz turamiz. Hamma zaryad olib bo'lgandan so'ng tashqariga yurishyapti. Tashqariga degan eshitmabman. Tashqariga yurishyapti. Mashina o'tirib ketaveramiz deydi-yu, adashmasam. Hamma tashqariga yuguryapti. Yuguramiz. U otishyapti. Otishmanglar debdi. Harbiylarga harbiylarga gapiryapti. Tez o'tirib mashinaga ketib olish kerak. Hamma ketib bo'ldi. Bitta men oxirida qolib ketdim. Bu mashinalar ketyapti. Men ulguramanmi? To'xtab kutsa endi. To'xtanglar, to'xtanglar. Banda to'xtamadi. Shoshilib qayerga ketasan shoshilib? O'ldik. 3 hours later. Mana yana keldik biz. Hozir armiyani qo'lga olamiz.
Otamiz baxtga ballonlarni teshib, endi harbiy voyenniyni armiya o'zimizni qo'limizga olamiz. Voy, meni tashib ketishdi, mana yana keldik. Hozir hamma ochyapti. Endi to'xtash yo'q. Harbiy qochib ketdi. Harbiy tutamiz. Do'stlar. Kartada ko'ramiz. Karta yo'li bu tomoniga o'tib ketdi. Mana. Tush. Go, yuguramiz. To'xtadi u. Ot tushmoqda. O'ldi. Endi yana sklad tomon yuguramiz. Go. Chopdik. Mana endi zabordan o'tib, endi sklad tomon yana yuguramiz. Yana harbiylarga esa yana otamiz. Kelibdi kimlarga bitta. Chopamiz, orqasidan aylanib boramiz. Mana. O'lgan ekan-ku bu. O'ldirib tashlabdi. Katta mashinalarda kelyapti. Lekin bizga farqi yo'q. Bu bizni ikkinchi marta kirishimiz. Biz faqat uchimiz kerak. Biz faqat sklad full qilishimiz kerak. Bu ikkinchi marta kirishimiz. Birinchi martasi men o'paga tashlab ketdim. Mana skoriy pomosh ham shu yerda, tez yordam. 3 ta geylikda olib kirdim tez yordam. Men materiallar full qilib qo'yganman. Mana do'stlar, biz uchinchisiga ham, ya'ni 3-marta ham kirmoqchimiz. Mana hozir yig'ilyapmiz. Hozir hamma 2-3 ta kirib ketdi magazin ichiga. Biz kutamiz va biz yana shu yoqqa boramiz. 3-imkoniyat. Yana full qilamiz. Bu chekadagi narsaga ahamiyat bermaysizlar. Bu ping, FPS hammasini aytib turadigan narsa do'stlar. Mana hozir hamma chiqsa, yana ketamiz do'stlar. Hozir hamma turib hozir mikrofonlarda gapirishyapti. 3-geylik qani dedi. 3-geylik ham yana shu yoqda dedi. Biz go ketyapmiz do'stlar. Biz yo'lni kesib o'tamiz. Mana go. Hop. Lekin cho'tka o'tdi, lekin daraxtlar orasidan. Bu professional sho'pragan pravani o'qib olgan ekanda. Ketdi. Haydashdi. Hamma maska taqyapti. Hoppa. Cho'tka o'tdi, lekin o zaman mashina uchiraverardi. Taqamay. Hozir hamma xuddi yoqamiz. Mana keldik uyga, kirdik ichkariga. Mana hozir skladlar bajaryapmiz. Zadaniya bor edi va yetchaz bajarildi. Skladda o'tiribmiz. Odam kam, lekin boyagilarga qaraganda. Hozir zo'r harbiylar kelsin edi. Kelsin, zo'rlari kelsin. Kutamiz endi. Mana odam tashibdi geylikdagi. Harbiylar yo'q. Negadir. Full bo'ldi yana skladim. Men o'zim semyam skladini ham to'ldirdim. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana full deyapti. Metaling to'ldi deyapti. Ya'ni invertor har 500 ta patron 500 ta metalda to'ladi. Ahamiyat bermaysizlar, bu banda hayoti. Harbiylar ham kelgan yo'q. Shu turish do'stlar. Hammangizga bo'lmasam xayr do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosing, obuna bo'ling. Albatta promokodimiz Panjara O'zbekiston promokodi esingizdan chiqmasin.